Sof savdo internet magazinidamiz. Semir turish uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kilogrammgacha tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz, 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60%gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xassasiyatini davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Assalomu alaykum aziz muxlis. AQSh Ukrainaga 375 million dollarlik yangi paket yordamini e'lon qildi. AQSh mudofa vazirligi Ukrainaga 375 million dollarlik yangi harbiy yordam paketini e'lon qildi. Paket mazmuni o'z ichiga olgan press-reliz kecha 25 avgust kuni Pentagon rasmiy saytida chop etildi. Ushbu hujjatga ko'ra Kiev HIMARS uchun o'q-dorilar, artilleriya snaryadlari, Javelin qo'shma, tankga qarshi raketa tizimlari va zirhli va minadan himoyalangan AT-4 tankga qarshi granatalar bilan ta'minlanadi. Uskunalar patrul katerlari, o'zi yurar ko'prik tizimlari, shuningdek qurollar, o'q-dorilar, ilgari uzatilgan qurollar uchun ehtiyot qismlar. Yangi harbiy yordam paketining alohida bandi nomsiz havodan yerga o'qlar, o'q-dorilardir. Ma'lumotlarga ko'ra, sirpanish aniqlikdagi bombalar haqida ketmoqda. Agentlik manbalarining qayd etishicha, bu Ukraina uchun bunday qurollarning birinchi yetkazib berilishidir. Isroillik harbiy ekspert Igal Levit Pentagon press-relizida an'anaviy oxirgi satrlar o'zgartirilganini e'tibor qaratmoqda. AQSh mudofa vazirligi avval Kiyevning ittifoqchilari bilan Ukrainaning jang maydonidagi shoshilinch ehtiyojlarini qondirish va Rossiya agressiyasidan himoyalanish uchun ishlatayotganini yozgan bo'lsa, 25 sentyabrdagi hujjatda gap Ukraina urushda g'alaba qozonish uchun zarur bo'lgan yordam taqdim etish haqida ketayotgani aytiladi.